Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi videorolikimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Kannaychi mahallasidan bo'ladi. 2024-yil 2-oktyabr hafta kuniga chorshanba kunimiz xayrli, barakatli, umrimizga, xonadonimizga, chorvamizga baraka tilagan holda videorolikimizni qo'limizdan kelganicha yoritib beramiz. Xudo xolasa Otabek akamlarning xonadoniga kelganmiz. Eng qizig'i biror marta internetga chiqmagan. Mollari ham akamiz safarda edi. Safardan kelib, birinchi pochingan hammasi arzon sotadi. Shu gapimni ham eslab qolinglar. Xudo xolasa mollar juda ham chiroyli. Havas qiladigan. Bo'yini ham, tishini ham, yurish-turish jarayonlarini hammasini ko'rsatamiz. Sizlar videodan uzoqlashmasanglar bo'ldi. Bu yog'ini ketdi. Otabek aka, yaxshimisiz? Tuzimsiz? Sizlar bilan chiqarishmayapsizmi? Bu akamiz birinchi chiqarishmi Otabek aka? Xudo xolasa. Bemalol mana rossiyskiy parni Rossiyadagilarga bersangiz ham bo'lar ekanda, Rossiyachilarning qadriga yetasiz. O'zingiz ham ishlab keldingiz mana Xudo xolasa. Pul topish oson emas, Xudo xolasa musofirlarga yana ham bozordan aytganimizdan ham arzonroq qilib beramiz. Chiroyli qilib-a? Xudo xolasa, mana shu akamizda bo'ladi arzon, ishonarli, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Mashindan boshlaveramiz aka, Otabek aka. Bismillahir rahmonir rahim. Tishidan boshlayveraylik. Ha, sizga bir gap o'rgatib turamiz. Mollar Xudo xolasa havas qiladigan 4 son mollar ekanda. 8 ekan. 8 kurak be. Bo'ldi, 8-inchisi mana chiqarib ko'rishdi. Bo'ldi, ko'rib olinglar. 8 kurak 3-inchisiga bo'ladi. Yuvoshliklari Qirg'iziston paroda ekan bu, ha? Qirg'iziston parodalar bu. Qarang. To'qol variantida. Ana bo'lmasa, Xudo xolasa o'zingizlar bilasizlar, bunaqalarni. Andijondan chiqqan mol ekan. Andijondan firmasi 8 kurak ekan aka bu ham. 8 kurak. 3-chi bolasi tishlari ham lapatki. Buni suti bor shekilliga, tabiiyki. 6 litr suti bor Elyor bey. Turli bo'g'oz tekshirtirilgan, uzi qilingan. Ana bo'lmasa, ham bo'g'oz, ham suti bor. Bo'g'ozlarga javob beraverasiz. Bemalol, Xudo xol. Uzildi mana. Mollar zo'r, mana shu yerda ham o'ta ham chiroyli shu yerda ekan, Xudo xolasa. Mana boricha ko'rsatyapti, hali yuvib, qonini ishirib, iyab yaqiga yo'q, mana tarab. Lekin Xudo xolasa sizlar chiroyli qilib zo'r qilib bo'lsa, chaqib qoralarni. Xudo xolasa. Bismillahir rahmanir rahim. 3-chi molimiz. Bu ham 8 kurak. Endi chiqaribdi mana. Ko'rib olding. Shunaqa endi chiqaryapti. 6 kurakda. 6 kurak. 8. Otabek aka, bitta nomeringiz aytib beringlar aka. 91lik. 91lik. 608. 608. 2090. 2090. Telegram, WhatsApp bor. Bor, bor. Aka, endi siz birinchi chiqarishingizda mana boshidan naq bo'lsa, dastlabki xizmatini nima qilasiz? Shuni ham bir o'zingizdan so'rab olsanglar, obunachilarga ham oson, sizga ham oson, ish bitishiga ham oson. Dastlabkasini kelishamiz. Kelishasiz. Aloqaga chiqaverasizlar, kelishilgan holatda chiroyli qilib. Vodiy O'zbekiston bo'yicha kelishilgan holda ishlitaveramiz. Xudo xolasa, hech kim norizo bo'lib ketdi, Xudo xolasa. Olganda uyga, olmagan tushiga keladigan. Pullari ham hali bomba bo'ladi. Metr ham solamiz, mashina ham sho'raylik. Lekin mana shu yerdingiz ham o'ta ham zo'r narsa edi-ku. Nariga ham to'qol edik. To'qol zo'r edi-ku. Qarang, ham suti bor ekan, tutaylarni orasi ham keng-keng, mazza qiladigan edi-ku. Mushvetni ham qarang. Bismillahir rahmanir rahim. Uy, to'rt kurak ekan aka. Bu ikkinchisiga ham birinchisi. Birinchisiga tuqqan, ikkinchisiga bo'g'oz. Ana, birinchi bir marta tuqqan, ikkinchisiga bo'g'oz. To'rt kurak ko'rdinglar. Endi Otabek aka, bitta metr solaylik siz bilan. Keyin Xudosi yetalab, Xudosi oylarini, haligilarni o'zingiz aytib beraverasiz, sutlarini, mana bu sut beradi, uzun gazli narsa ekan, mana firmadan chiqqan. Ularda sirg'asi bor. 80% 90% bunaqasiga ketadi. Shaqiga ketmasa o'ziga ketadi bolasini. 1.32-30 ga bersangiz ham bo'lar edi. Bo'ldi, siz nima desangiz. 1.32-30 ga olaverasiz. Oldi tarafidan o'lchanadi. Oldi tarafidan o'lchayapmiz. Xudo xolasa mollar 4 son. Mana, bunisini ham yerga qo'ydik. Buniki balandroq ekan, narigidan katta ekan. Buniki 35 ekan aka. 1.35. 1.35 oldi tarafidan 1.35, narigidan katta ekan. 1.30, 1.30, 1.35. Bu shvetni endi ko'ramiz. Bu jicha cho'chi degani. Bu 25 ekan, точно 25. 1.25, 1.25. Mollar ham endi qanaqa ko'rinyapti, qanaqa emas. Kelib ko'rganga pul yo'q. O'zingizlar tepasida savdolasanglar yana ham yaxshi bo'ladi. Bemalol, yana ham zo'r bo'ladi. Pichi ham oson bo'ladi. Endi hurmatingizlar ham bo'ladi. Qayerdan keldi, bering desangiz, beraveradi Xudo xolasa. Bunikimiz ham 1.26 ekan aka. 25 ga ham olaveringlar buni ham.
Bu yer ki 26 iken 25 kilo olurası. Mallarda boy muhimmas yeliyorlar. Huda halısı. Mallarda sıfatı. Sıfatı Allah derecede. Huda halısı. Üyeltirmeydi. Huda halısı. Kendimizler gem yok adı. Poçelerimiz gem yok adı. Huda halısı. Maşından boşluyduk. Şiroliydi. Kırgızstan pa. Bitti. Yuvaşlıgını görelim aile. Yuvaşlıgını hatta yuvaş. Önce et parlamaydı. Farkı yok diyor. Kırgızstan. Biz hem pul yollamızda tekşirip hemen onu görüp. Doğru. Şimdi siz misal sizi tanıyordu, doğru mu alıyorduk oyunda? Aşın için bunların bittiğinden ki beni tanıyordu deyip durduk. İşen anlayı mal, yaşlı mal olaydı. Bittiğinden ki buradan eşsem, rahmet eşsin. Mallar hakiki. Rahmet etse bu oldu biz ya. Yazdın herhalde, huda halası. Puliler özü ile bile gitti. Ota bir kere bitti numarı da etelim. 91'lik. 608. 2090. 2090 ge. Alaka çıkıyor. Maşin, maşin iş tarafı gitti, lorelik. Bismillahirrahmanirrahim. Kulağları şalpan kulak, katta katta hakiki törsan. Tıkdar sütarlar ekendi. Otabeke, üçüncüsüge bu kız. Üçüncüsüge bu kız. Neçə aylı eke mesela? Bunusu 8 aylı degen bir ancağını hacı dağını mı olaydı? Hacı dağını bir şey degen yalan yapırmasa gerek. Hı hı. Bana stolge teyip durup. Hı hı, yok görünüp durup da sizden soru olsaydı. Yine yakışı buladı. Bana hacı ancağını mı olaydı? Özümüzü çarxan eke gini. Nasıl kayırge koşuyorsa şu yerine gitti. Ekecan. 8 aylı beri orası mı? 8 aylı olursun. 8 aylı olursun. Yani pulu çi pulu? Yapıştırıp ayet bana, birinci çıkardı çizgiye, huda halası özlettiniz. Rasyet işlep geldim, rasyetçiler kadri yetmezdi. Ben misafir değilim, elbette yette pul topuş osanmaz. Özüzem, osanlaşa top kime gelsiniz. Eliyor Bey bunu, endale 23-24 yoğun arta etmeyeli, maksat soç. 20 milyon az yine hayrını kıbiramız. 20 milyon? Az yine hayrını kıbiramız. Kelib xohlasanglar qanaqa ko'rin yapti qanaqamas kelib savdo qilsanglar ham bo'ladi. Mol o'ta ham tiqdor, haqiqiy sutdor, yuvoshligini o'zingizlar ko'ring. Endi to'qolni ham ko'ramiz. To'qol. Endi buni 10 litr suti yo'q. Asha 5-6 litr suti uydagilar sog'ib ichyapti 2 haftadan beri. 4 oylik bo'g'oz. 4 oylik bo'g'oz. Eng zo'r tanlamaydi. To'ri apparat ham ishlaydi. Ana bo'lmasa. Qani Xudosi to'qollar ham bolani zo'r beradi, sutni ham zo'r beradi. Nimaga deganda kuchi ko'p mollar shaqiga ketadi. Bularki haqiqiy o'ziga ketadi. Etini ham ko'ryapsizlarmi? Yog' bosib ketganlar, baqilayotgan mol go'sha, mo'n qarang, chiroyligini, orqalari ham pachka bo'lib. Nechta litrga beraverasiz Otabek aka? Endi sutini garantiya 10 litr bermaymiz. 5-6 litrga olamiz. Olaversin ha, 5-6 litrga. Xudo yaxshi boqsa yaxshi sut beraveradi. Ko'proq bersa, ko'proq bersa. Ko'proq bersa duo qilib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Mol endi qanaqa ko'rinyapti, qanaqa emas, turishini qarang. Mol o'zi aytib turibdi, o'zini o'zi maqtaydigan mol. Xudo xohlasa, olgan odam mazza qilib, aka 5-6 ta sutga berasiz. Nechinchisiga? Bu endi uchinchisiga olaversin, ikkita tuqqan deylik buni. Ha, ha, ikkita tuqqan, uchinchisiga olaversin, 5-6 ta sutga 4 oylikka olaveradi. To'g'rimi, Otabek aka? To'g'ri. 4 oylikka olaverasiz. Yuvoshliklariga, yeb ichishlariga, hammasiga, sog'liqlariga javob beraveradi Otabek aka. Kelaverasiz, ishonarli inson. O'zimizni mana ko'cha-ko'yda tanish odam. Xudo xolasa kelib, hech qachon zarar qilmaysiz, ziyon qilmaysiz. Ko'r, Otabek aka, bunga ham bitta narx aytib ketaylik mana unga. Yopishtirib ayting endi. Bunga aytmadik. 19 million kami bor. Qiziqqan odamga yaxshigina pul o'tib beraman. Ana qiziqqan odamga yaxshigina o'tib beradi. 1-200 ming emas, yaxshiroq pul o'tib beraman. Ana 1-200 mingga qaraydigan odammas. Lekin musofirdagilarga ko'proq sotaverasiz, xudo xolasi. Xolasi nasib. Nasib qilsa. Bo'ldi, buni ham bitta ko'rsatib qo'yaylik, shvetni qaranglar. Mana. Mo'g'ali shvetlarni o'zingizlar bilasizlar, bunaqa germanlarni xudo xolasi suti ham, qaymog'i ham chat tanlamaydi deyapti. Maza qiladi. Baqbaqlari ham tumshug'ini oldigacha borgan. To'r son ekanda mana mana shvet bilmayman endi qanaqa ko'rinyapti, qanaqa emas. Havo ham aynan. Mana O'zbekistondagilar biladi. Bugun sal-sal har xil joyda yomg'ir tashab o'tib ketdi. Kimlardir bilgan bo'lsa. Otabek aka, nechinchisiga bu? Bu bitta tuqqan ikkinchisiga bu. Ikkinchisiga butun umri kelajagi hayoti oldinda deganlar molni qarang, sifatligini. Gap yo'q, mo shvet turishini ham qarang. Puli ham arzon-arzon aytyapti, yopishtirib klient bo'lib olishga birinchisida. Otabek aka, shvetga ham aytin endi. Buni Eliyor deb qimmat aytmaymiz. Shu 16.5 ozgina kami bor. 16.5? Ozgina kami bor. 16.5 ozgina kami bor. Necha oyga beraverasiz? Buni 7 oyga olsin. 7 oyga olsin. 7 oydan o'tgan 7 oyga olaversin. Ana bo'lmasa. 2 oy sabr qilasizlar, bitta molingizni ikkita bo'l etichi desa, eti juda ham zo'r. Ko'ryapsizlar, yana xudosi 2 oygacha shunaqa bilg'illab ketadi. Buni qarang. Xudo xolsa, narx-navolar ham juda ham zo'r bo'lyapti. Ota-onasiga rahmat. Juda ham zo'r bo'ldi. Hamma shu insonga o'xshab sotsin deydiganlar, laykni bosib kommentariyaga o'z fikringizni qoldirib ketaverasizlar. Telefon nomerlar 91lik 608
20 90 ga aloqaga chiqa olasizlar. Telegram, WhatsApp bu. Dastavkasini kelishilgan holatda. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Kannachi mahallasida. Xudo xolsa birinchi chiqarayotgan Rossiyskiy akamizda. Endi mana ikkinchisiga bo'g'oz. To'r kuragida bu yama. Xudo xolsa xunajinda qarang chiroyligini. Qora manlik. Oq quloq oq tumshog'idan. Qora manlikalarda. Bitta tuqqan bu ikkinchisiga bo'g'oz. Xudo xolsa yo'llar ochilib sut beradigan paytga buni ham yetti zo'raki. O'zi mollaringizni hammasini yetti zo'raki. Otabekki. Voy, tashqariga chiqmaganligi uchun picha naq qilishyapti. Xudo xolsa mana. Bemalol ko'rsatibman. Xudo xolsa zo'r mollar. Mana yechib olsin. Muqaddam o'shvetdi ya, mashvet ham zo'r ekan, ana o'si ham o'zi hamma mollari odamni yuragini chizsak dizar ekan, chizaytyapti yuragim deysiz, mana shunaqa mollar ekan, qarang. Xudo xolsa. Bo'ylarini ham bunikini 26 deb edik, 25 ga olaveringlar dedik. Otabek aka necha oylik? Bunisi 6 oylik. Asad bu o'zi Sharxonli ukamiz, kirgan. Garantiya beramiz bo'g'ozligiga. 6 oydan o'tgan 6 oyga olaversin. Xohlasanglar, qo'l tekkizaman desanglar, qo'linglarda usta bo'lsanglar, tekkizib olaverasizlar, qo'linglar bilan urib. Xohlasanglar, duxtiringlar bilan kelinglar, xohlasanglar duxtiringlar bilan uyingizga olib borganda turib-turib tekshirib olaverasizlar. Oyoqlari stikon tuya. Otabek aka 6 oyga beraverasiz. Ikkinchi qoringa. Xudo xohlasa ikkinchi qoringa mol chiroyli. Buni ham pulini ayting, yopishtirib. Ana xo'sh shvetlarni, germanlar chiroyli qilib aytyapti narxini. Buni ham odamlarni xursand qiling. Xursand qiladigan narx ayting. 17 million kami bor. 17 million kami bor, kam ularda. Qiziqqan odamga ancha-ancha o'tib beraveraman. Ana bo'lmasa, qiziqqan odamga ancha-ancha o'tib beradi. Xudo xolsa mollar havas qiladigan, chiroyli. Qaranglar. Xudo xolsa mana bu mol ham juda ham zo'r. Qirg'iziston parodalar. Xudo xolsa, lekin mana german ham qaranglar, suti bor. Men unaqa demadim, deyapti. 10 ta 15 ta deyishdi, keragi yo'q, deyapti. 5 ta 6 ta sog'ib bitishyapti uydagilar. Mana 5 ta 6 taga beraveraman, deyapti. Xudo xolsa ko'paytirib olish o'zingizlarning qo'lingizda. 15-20 marta sut beradi, sutdan qaytyapti deylik. To'g'ri. Bola qancha rivojlangan sari, katta bo'lgan sari sut ozayveradi mollarda. O'zingizlar bilasizlar, 15 ta beradigan ham biror oy tushsa 14 taga tushadi. Ashna bo'lib 2 litr 2 litr bab yo'g'ib ketadi-da. Muqarrar mana u ham shvetimiz ham o'ta zo'r ekan. Xudo xolsa xo'raligini ham qarang, teraydi, balki achchiq bo'lsa ham solyapti. Mana buni ham juda ham zo'r. Biz qo'limizdan keyin chabzo'r qildik. Yoqqan bo'lsa laykni bosasiz. Do'stlarni ulashib qo'yish esdan chiqmasin. Telefon nomerlarini yana bir qator aytib o'tib ketamiz. 91-608-2090 ga aloqaga chiqarasiz. Ko'rganga, kelib ko'rganga bir so'm anaqa bekarga desak ham bo'ladi, pul bermaysizlar. Ko'rganga kelib, ko'rib, xudosi tepasida savdo qilsanglar, sizlarga ham osonroq bitadi. Otabek akamga ham xudo xolasa. Onlayn savdo ham bor. Kim qayerda bo'lsa, albatta Otabek akam Rossiyadan kelgan musofirdagilarga yana ham arzon qilib berasiz. Boshiga gap. Xudo xolasa ko'ngil to'q qilib oladigan odam aloqaga tushsa ishonchli mollar oladi. Xudo xolasa. Unaqa yolg'on gap yo'q, xudo. Hali halolli foydadan ustun deyshadi, xudo xolasa. Siraz aloqaga chiqing. Elyoringizni oldim desangiz, yana ham arzon qilib beradi. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Nomerni saqlab qolinglar Otabek akam.